Har safar Temuriylar tarixi davlat muzeyiga borganimda, kiraverishda beixtiyor to'xtab qolaman. Yog'ochga o'yib ishlangan jimjimador naqshlar vatanimiz o'tmishidan hikoya qilayotgandek go'yo. Qanday sehrli qo'llar ekanki, butun dunyo mo'jizasini bitta eshikka joylay olibdi. Lol qolgan bir men emas. Yonimdagi xorijlik sayyohlar ham naqshlarga boqib, o'z tillarida nimalarnidir muhokama qilishyapti. Eshikni qo'llari bilan silab, ancha vaqt nari keta olmay qolishdi. Bu eshik ijodkori Zangiota tumanida yashovchi O'zbekiston xalq ustasi Sirojiddin Rahmatullayev bo'ladilar. U kishining sehrli qo'llari jilo topgan. Bir-birini takrorlamaydigan ijod mas'ullari O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi binosi, Shahidlar xotirasi maydoni, Imom al-Buxoriy, Hasti imom majmualari, O'zbek Milliy akademik drama teatri va Fransiyadagi O'zbekiston elchixonasi eshiklarini bezab turibdi. Bularning zamirida qanchalik mashaqqatli mehnat, kasbga sadoqat va kuchli mas'uliyat yashirin. Rahmatullayev Sirojiddin Rahmatullaevich, yog'och o'ymakori, O'zbekiston Respublikasi xalq ustasi, O'zbekiston Badiiy akademiyasi akademiki. Sirojiddin Rahmatullayev 1953-yil 1-fevralda Zangiota tumani Navqiron mahallasida tug'ilgan. 1978-yilda Binkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurtini tugatgan. 1978-yilda Usto birlashmasida usta. Ish faoliyatini Ortiq Fayzullayev ijodiy guruhida boshlagan. Sirojiddin Rahmatullayev xalq amaliy san'ati an'analarida lagan, lav, qutisha va boshqa badiiy buyumlar yaratdi. Respublika va xorijdagi ko'plab ma'muriy, madaniy binolar interyerlarini bezadi. Temuriylar tarixi davlat muzeyi, Turkiston saroyi, O'zbekiston Milliy akademik drama teatri va boshqa binolar uchun mahorat bilan tayyorlangan eshiklari va naqshlari diqqatga sazovor. Rahmatullayev asarlari respublika va xorijiy ko'rgazmalarda yuksak baholangan. O'ymakorlik ustidan sabr, chidam, matonat talab etadi. Yog'och o'ymakorligi san'ati hayotining mazmuniga aylangan Sirojiddin Rahmatullayev shunday xislatlarga ega. Yog'och o'ymakorligida Toshkent, Xiva, Samarqand, Qo'qon maktablari mavjud bo'lib, ular bir-biridan tubdan farq qiladi deydi usta. Xiva yog'och o'ymakorligi naqshlarning maydaligi, novdalarning zichligi, badiiy tuzilishi jihatidan jilvadorligi bilan ajralib tursa, Samarqand maktabi naqsh namunasining murakkabligi, o'simliksimon grix va gulli grix naqshlarining ko'pligi hamda ranglanishi bilan farqlanadi. Toshkent maktabi esa ko'p qavatli o'rtacha chuqurlikda o'yilib, islomiy, geometrik, ramziy naqshlari o'ziga xos. Bir so'z bilan aytganda, unda barcha maktablarning ustubi, ishlanmasi, ohangrabosi umumlashgan. Sirojiddin Rahmatullayev 2000-yil tashabbus ko'rik-tanlovida g'olib bo'ladi va unga prezidentimiz sovg'asi Tiko avtomobili taqdim etiladi. 2003-yilda O'zbekiston Respublikasi xalq ustasi unvoniga erishadi. 60 yoshga to'lganida esa O'zbekiston Badiiy akademiyasining oltin medali topshirildi. Usta yog'och o'ymakorligiga yangilik kiritdi. Ya'ni sadafni o'yma gullarini u yer bu yeriga joylashtirib, asar jilvasini yanada oshirdi. Buni dastlab kichik quticha va buyumlarda sinab ko'rdi. Keyin ilk bor Shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasining o'yma naqshlariga joylashtirdi. Xalq ustasining ijod namunalari xorijda ham juda qadrli. Malayziya san'at institutida talabalarga, san'atshunoslarga, hamkasblariga Toshkent yog'och o'ymakorligi maktabi bo'yicha mahorat saboqlarini o'tkazdi. Bundan tashqari Malayziya, Angliya, Yaponiya, Fransiya, Belgiya kabi o'nlab mamlakatlarda o'tkazilgan ko'rgazmalarda muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Yosh avlodga qadimiy yog'och o'ymakorligining Toshkent maktabi sirlarini o'rgatish maqsadida 2013-yili Zangiota tumani Eshonguzar hududida o'ymakor studiyasi ochildi. Bu yerda yoshlar Sirojiddin ustidan o'ymakorlik san'atini o'rganishmoqda. Hozir Sirojiddin akaning 100 dan ortiq shogirdlari bor. Sirojiddin ustaning o'g'li Kamoliddin Rahmatullayev ham 30 yildirki otasiga yelkadosh bo'lib mehnat qilmoqda. O'zbekiston Badiiy akademiyasi a'zosi Kamoliddin Rahmatullayev bir qancha ko'rgazmalarda ishtirok etib, san'at haftaligining oltin medaliga sazovor bo'lgan.
Istiqlol usta va hunarmandlarga ijod erkinligidek oliy ne'matni berdi, deydi Sirojiddin Rahmatullayev. Yurtimizda ijod ahli uchun yaratilgan imkoniyat va sharoit bizni juda ruhlantiradi, izlanishga, yanada unumli va samarali ishlashga undaydi. 2021-yil tumanda Rahmatullayevlar sulolasiga tegishli badiiy galereya ochildi. Nomoddiy madaniy meros namunalarini o'zida jamlagan ushbu galereyada usta hunarmand Sirojiddin Rahmatullayev oilasi vakillari tomonidan yaratilgan san'at asarlari bor. 14-maktabda ham Sirojiddin Rahmatullayev maktabi tashkil etilgan. Bu yerda o'quvchilar o'ymakorlik sirlarini o'rganishmoqda.